Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Chorobarak kanali obunachilari, mana bugun biz sizlarga sotiladigan bo'g'oz yangi tuqqan, sal kattaroq bo'lgan bolasi bor sigirlar narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda hozir 1 2 3 4 5 7 ta sigirimiz bor ekan. Bu yerda shvedlar. Shved sigir so'raganlar uchun, ola paroda so'raganlar uchun hammasidan bor. Hozir bir qator sizlarga narxlarni tanishtirib o'tamiz. Bugun hafta kuniga chorshanba, 10-yanvar. Andijon viloyati Shahrixon tumanidan videolarimizni ko'rsatib boramiz. Bir boshdan sizlarga narxini aytib o'tsak, endi tanishtirib. Bu yerda bo'g'oz variantlardan, shvedlarda sal sut beradigan ro'zg'orbob deganlardan hozir bu tarafdan yaxshiroq chiqadi. Bu nechinchi bolasiga bo'g'oz? Nechta oylik bo'g'oz? 3-chi bolasiga 7 oylik bo'g'oz. 3-chi bolasiga 7 oylik bo'g'oz. Nechta kishi bor buni? Tishlari 6 dona butun, 8-inchilar endi chiqaryapti. Xullas 6 kuraydan o'tib, uji 8-inchiga qarab ketyapti. 7 oylik bo'g'oz deyildi bu. Narxi nech pul buni? Bunimizning narxi 15 million kami bor. Sorti shved. Birinchisidagi. Ha, birinchisidagi. Bo'ladigan 15 million kam-kam yapishtirib. Unaqa ko'p emasdi. Kam-kam chotka qilib narxini aytaverasan. Ikkinchisi bu sal dumi yo'q. Qirg'izistonda shvetidan ekan orqalarini ko'rishingiz mumkin. Bu taraflarda bu shaqlar ham hali katta shaqlardan. Bu kallasimdek qilib o'ralasam. Bo'ldi. Bu tarafdan chiqadi. Hozir o't berib qo'ygan uchun yaxshi chiqmayapti. Bo'ldi. Bu necha oylik bo'g'oz, nechinchisiga? Uji teyapti. Mana bolasini avaylayapti. Bu uji 8 oydan o'tib qoldi aka, xudo xolasa. Manzilga yetib keldi. 1-2 haftalik qoldi. Nechinchi bolasiga? Bu ham 3-chi bolasiga. Tishi buniki nechta? Bir xilasi bilan. Ikkalasi bir xil. 6-ta butun, 8-inchini endi chiqaryapti. 8-inchisini endi yorib chiqaryapti ekan, buni narxi bo'ladigan qilib. Bunimiz narxi 20 million kami bor aka. 19 million kami bor desa-chi? Unga 1 million tushib ketadimi? Unda ham chiroyli qilib beramiz. Xudo xolasa, dastavkalarni qanday qilamiz endi? Mana misol uchun oladi-yu, dastavka qilib olib ketamaydi deganlarga. Dastavkalar xudo xolasa O'zbekiston bo'yicha. Luboy joyga. Vodiyga qilib beradi. Uyog'iga kelishilgan holda. Endi keyingisi, bunisi ham bu sementalga shvedcha chiqkanmi u kallasi oq. Bunda kallasini olib qo'ylasam, bunda ko'rsatadi. Birinchi bolasiga bo'g'ozmi? Sirg'asi qanday? Qayerdagi sirg'a? O'zbekistonda bo'lmi? Bu ham Qirg'izistondagi aka. Qirg'iziston paroda. Yaxshi ko'rmadi. G'ashi kelib. Birinchi bolasiga necha oylik bo'g'oz? Bunimiz ham 7 oydan o'tgan, 8 oyga kirdi. 8-inchi oyga keldi. Bolalar teyibdimi? Bolalar yelinlarni zo'r so'rayapti ekan o'sha. 8-inchi oyga yetib kelibdi, yelinni zo'r so'rayapti ekan. Yuvosh mol. Bunimizning narxi qancha? Bunimizning narxi ham qanaqa? Qanaqa? 19 kami bor. 19 million kami bor. Dastavkasi vodiy bo'ylab ichida vohaya kelishgan holda. Bo'yi hozir. Biri 20 dan oshiq chiqadi, biri 30 chiqadi bo'yi. Bo'ying qancha sen o'zingni? Men bo'yim 80. Biri 80 ga shunaqa. Biri 40. Biri 30 bilan biri 40. Atrofda yana bitta o'zimiz hali jaydari sigirlarni ola qora bir narsasidan. Bunisi ham yaqin bo'g'oz ekan. Bu uzi xudo xolasa bir hafta qoldi. Nechinchi bolasiga bir hafta qoldi? Tayyor bo'lib turibdi. Bu ikkinchi bolasiga aka. Ikkinchi bolasiga 8 oydan o'tgan bo'g'oz uji mana yelinlari uji solib kattayibdi. Ikkinchi bolasiga 8 oydan o'tgan bo'g'oz. Baraka bo'ldim qora aka narga. Chekada aka. Hozir ko'rsatamiz. Buni narxi qancha? Bunimizning narxi 17 million kam bor. 17 million kam bor. Ikkinchi bolasiga 8 oydan o'tgan bo'g'oz 1-2 haftadan, uji 1-2 haftalik qopdi. Xohlasangiz shuni tayyor holatida bolasi novoz. Konkret 12 litr sutga. 12 litr javobiga. Shuni mana tuqqan. Tuqqan varianti. Nechinchi bolasini tuqqan edi bu? Bu 3 yo 4-chi bolasi tug'ilgan. Kuray to'ldi. Qaysi bolasi u nariyoqdami? Ha, bolasi nimada? Uni olami? U orqada ekan, hozir ko'rsatamiz. Hozir oxirida ko'rsatamiz. Men hozir mana molni ko'rsataylik-da. Baraka. Qoraga u necha pulga baraka qildinglar buni? 11 million 200 ming chiqaryapti. Bolasi uni olaydi adashmasam. Alloh xunajin 11 million 300 mingga nechta sutga berdinglar? 5 litr.
5 litre sut geldi. Kim aldı? Siz aldınız mı tava? Ha. Qayerdan ko'rib oldinglar? Internetdan mı şunu? İnternetten ko'rib. Qayerga olib ketyapsizlar? Vadil. Vadil? Farg'ona mı? Ha? Farg'ona, ha? Farg'ona. Vodil yo'q ketishapti ekan. Dastavka tayyor uloqqa chiqqan otlar bor yo'lda ketadi. O'shanda qilib tayyorlashyapti ekan uni bolasi. Mana u xunajincha. 11 million 300 ming dollar. Dastavkasi ichida bo'ldi. Yo'q, dastavkasi o'zlari. O'zlari olib ketishgan bu. Mana ekan. Baraka bo'lgan. Biz keldik, oyog'imiz yoqib ketdi menimcha. Sotilgan variantida. Bu boyagi mol. Mana shu yerda bolasi. Ha, u yo'q ekan. Bu birinchisidagini bolasi ekan. Hozir buni ham narxini ko'rsatib o'tamiz. Qorani, oxirgi qorani bolasi o'sha. Novoscha. Bo'ldi mana. Ketdi boyagi. Bu nashq qorani bolasi. 20 million kami bor dedi-ga buni. 8 million kami bor. Bolasi o'nida. Hunajin bolasi. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi 10 litrda tepasida beradi deyapti. Hunajin ekan 18 million kami bor. 10 litrga sutga berasiz-a buni? Xudo xolasa 10 litr sutga beriladi deyapti. Bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Qorong'i tushib qolgan uchun biz soat 5 dan o'tdi adashmasam, men oldi holatlarni ham bir qator ko'rsatib o'taylik, orqa holatlardan ko'rsatgan edik. Mana akalar, ukalar, bu oxirgi molimizning bolasi. Shvetlarimiz oldi holatdan turishlari mollarimiz. Video yoqqan bo'lsa bittadan like bosib qo'yasizlar, kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni esdan chiqmanglar.